Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum, bozor va biznes kanalining qadrli obunachilari. Bugungi videomizda ishlab chiqaruvchi akalarimizdan rotandan to'qilgan kachelilar va undan tashqari stol ustlar narxini yoritib bergani biz Farg'ona viloyati Buvayda tumani Kamintern qishlog'iga kelganmiz. Hozir shularni qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. Narxlar, hurmatli obunachilar, ancha nima deydi, pastladi, xudo xolasa. Hozir mana ko'rib turibsizlar, oynaklarni xolasangiz, oddiysidan xolasangiz, mana bu yodovoysidan tayyorlashib berishaveradi ekan. Bu yodovoylar juda ham baquvvat bo'ladi. Hozir chiqib sizlarga ko'rsatib beramiz mana. Stol ustullar ham xudo xolasa o'zlari chiroyli qilishib yasashyapti kamera. Oynani ko'rib turibsizlar, bemalol bitta odamni ko'taraveradi. 70 kilani ko'taryapti. Qani biz bo'lmasa video syomkamizni boshladik. Hojaga endi o'zingiz chiroyli qilib narxlarni yoritib berasiz xudo xolasa. O'zlaring ishlab chiqaryapsiz ekan. Xo'sh, bularimiz 6 talik, 6 ta stul, bitta xon taxtasi. Rataniga qancha garantiya beramiz aka? 3 yil. 3 yil garantiyasi bor-a, aptoda, dolda, silda qolib ketsa ham. 3 yilgacha rangi o'zgarmaydi. O'zgarmaydi, xudo xolasa. Xo'sh, mana ko'rib tursa, tagiga o'sha polkalari-yu, o'sha oynakda o'sha aytganingizdan, zakaz qilganingizdan tayyorlashib berishaveradi. Xolasangiz bunaqa mokri, nima deydi, qorasidan xolasangiz, jigarrangi, oq yo'q, farqi yo'q. Xo'sh, ustiga narxi qancha mana shu 6 ta stul bitta xon taxtamizda? 2,5 million so'm. 2,5 million so'm-a? Donaga ham sotilaveradimi? Donaga ham sotiladi. Qancha donaga? 340 000. 340 000 so'm. Tushunarli. Xo'sh, turbalarning qalinligi nechilik ustiga? Turbalarimiz 09. 09. Kreskalari? Parashkovoy. Parashkovoy. Ya'ni o'sha 200 gradus nima deydi, issiqda qizdirilib, eng zo'ridan ha. Hali yomg'ir pomirda ham zanglamaydigan qilib. Yo'q. Sepiladi. Tushunarli. 2,5 million so'm. Dastavkasi qaygacha? Dastavkasi Qo'qon atrofida bo'lsa, Qo'qon atrofida bo'lsa, dastavka qilib beriladi. Bir komplekt bo'lsa? Bir komplekt. Tushunarli. Vodiy bo'yicha necha komplekt olish kerak? Vodiy bo'yicha 4 komplekt olsa, dastavka qilib beramiz. Dastavka qilib beriladi. Masalan, O'zbekiston bo'yicha 10 komplekt olsa, xudo xolasa. Xudo xolasa qilib kelishiladi. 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 Rangi o'zgarsa, narx o'zgaradimi? Rangi o'zgarsa, narx o'zgarmaydi. Narx o'zgarmaydi. Xolasa bunaqa oqidan ha? Oqidan. Bu jemchuk deyiladi. Jemchuk degan. Xolasa mokri, xolasangiz jigarrang, xohlagan svetingizdan zakaz beraverasiz, narxi o'zgarmaydi. Xo'sh, buni endi masalan hozir ikkalasi ham 6 talik ekan, mana bu yerda mana 4 taligini ko'rib turibsizlar. Bu 4 talik qancha ustaga? 1 million 850. 1 million 850 ming so'm. Tushunarli. Buni oynaga endi bo'ladimi? Ha, endi hozir oynaga kelmay qoldi. Ha. Tushunarli. Yana jichapicha kami bormi? Masalan, magazin chakalarimiz so'rab qolishi mumkin-a? Magazin chakalarimiz so'rasak, kelishamiz. Kelishtirib beriladi-a. Buni o'sha masalan, ofsotkani olishingiz mumkin. Keyin o'sha nima deydi, oshxona, to'yxona va o'sha marojna xonalarga juda ham nima deydi, ma'qul kelyapti. Odam yaxshi o'rnashadi. O'rnashib nima deydi, o'tirib odam dam oladigan bu stol ustida mana ko'rib turibsizlar. Xo'sh, mana bu 8 taligimiz shu ustiga. 8 taligimiz 3,5 million so'm. 8 taligi 3,5 million so'm. Buni ham o'sha dastavka xizmati o'sha aytib o'tilgandek. Hurmatli obunachilar, mana qo'ldan kelgancha yoritib beryapmiz. Sizga boshqacha fasonda kerak bo'lsa, ularni ham ustakalarimiz chiroyli qilib to'qishib berishaveradi ekan. Xo'sh, kachelilarimiz ustaga. Kachelilarimiz 1,5 million so'm. 1,5 million so'm mana shu bittaligi. Bittaligi. Nechalarni ko'taradi bunimiz? Bemalol 150 kilani ko'taradi. 150 kilagacha ko'taraveradi. 1,5 million so'm qadrli obunachilar. Narxlarni ko'rib turibsizlar, narxlar tushdi xudo xolasa. Oldin 1 million 700 dan sotishardi adashmasam. Xudo xolasa mana ustakamiz, hojakamiz 1,5 million so'mdan sotaveradi. Agar shuni 2 taligi bo'lsa-chi? 2 taligi bo'lsa 2 million so'm. 2 million so'm. Kelishiladi, xudo xolasa. Kelishiladi. 2 million so'm yana kelishiladi. Qadrli obunachilar, mana ko'rib turibsizlar, ustakalarimiz o'zlari mana shu yerda to'qishib, o'sha nima deydi, yetkazib berishyaptikan, aloqaga chiqaverasiz, ya'ni ishlab chiqaruvchi akalarimizdan. Chiroyli qilishib, xudo xolasa, ustaga garantiyalari bor-a, mana buni. Ha, garantiyalari. Kreskalari ham parashok kreska, mana. Parashok kreska. To'qilish jarayoni, qadrli obunachilar, mana tahlarni ham ko'rsatib qo'yamiz. Shu kreska bo'lganda ustidan shunaqangi ratam nima deydi, materiallarni to'qishib, chiroyli qilishib sotishyapti. Hurmatli obunachilar, mana qo'ldan kelgancha yoritib berdik. Hatto va kamchiliklari bo'lsa, albatta uzr so'raymiz. Shunaqangi ratam stol ustullar eng birinchi qo'lidan, ya'ni arzon narxlarda kerak bo'ladigan bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Manzilni eslatib o'tamiz. Farg'ona viloyati Buvayda tumani Kamintern qishlog'idan bo'lyapti. Shu ustakalarimiz mehnatini qadrlab, bitta like bosib qo'ysalar juda ham xursand bo'lib qolamiz. Qoyil ishlaringga. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Tamam.